Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli obunachilar, musofirdagi yurtdoshlar. Mana navbatdagi darvozamizni, klitka darvozamizni Qo'qon shahriga olib kelib o'rnatib berdik. Bu darvozamizni razmerlarini tushuntirib o'tadigan bo'lsak, eniga 4.30, balandligi 370 ga bo'ldi. Materiallarni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, stoykalarimiz 10 profil, 3 stenada bo'ldi, taglari shiveler bo'ldi. İçki profillari tashqi profil bo'ldi, 8 ga 4 profildan bo'ldi. Profillarimiz qalinligi 1.7 lik stenada bo'ldi. Listlarimiz 2 lik listda bo'ldi. Ko'rishingiz bir qavatlik ichki chaspaklarini qo'yib berdik. Ko'rishingiz mumkin. Mana ochib yopishlarimiz, zabonlarimiz har doim o'zida zabonlar. Hamma yopib chaspaklarigacha qo'yib berganmiz. Stoykalarimiz ham 3 lik stenada bo'ldi. Orqa tomondan ko'rsatib o'tishga harakat qilib ko'ramiz. Zamoklari ham akkuratniy bo'ldi. Orqalari ham tekis bo'ladi. Hamma joylari sentr zamonda bo'ladi. Bu darvozamiz oshiq-moshiqlari ham mana shunaqa pachennik oshiq-moshiqlardan qo'yiladi. Kimlarga shunday darvozalar qiziq bo'lsa, ekrandagi ekranlarga nomer qo'yib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, Allohga omonat bo'linglar.